Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi videoobzorlarimizda ko'rib turgan barcha turdagi texnikalaringni sizlarga qisqacha videoobzorlarini qilib, narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Ungacha sizlar kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Birinchi o'rinda beton kesadigan apparatlarimiz, o'sha Instagram, YouTube kanallarimizda mashhur bo'lib ketgan beton kesadigan hamda teshadigan apparatlarimizni qisqacha videoobzorlarini qilib o'tib ketamiz. Do'konimizda ko'rishlaring mumkin, 15 santimetrgacha kesadigan variantlaridan ham yetib kelgan. Bolgarka sifat bo'ladi, bolgarkaga o'xshab o'rtadan aylanish, kuchlanish beradi, 15 santimetrgacha kesadi. Diskli variantlardan motorlarining quvvati 3500 vattli motorlar bilan jihozlangan. O'zini ichidan suv nasoslari, kuluvchilari, garantiya qog'ozlari hamda o'zini shlankalari chiqadi. Garantiyalarini 6 oyga qilib beramiz. Narxlarini oxirida bo'lsa aytib o'tib ketamiz. Bolix brendidan motori katta, reduktori kichikroq variantlarda 30 santimetrgacha kesadigan variantlari yetib kelgan. Hozir bularni o'zini mana bunaqa tishlarini alohida yechib olib qo'yganmiz. Klientlar keladigan bo'lsa, bemalol qo'yib, foydalanib ko'rib, ishlatib bemalol olsalaring bo'laveradi. O'zini ichidan shlankalari, kattagina suv nasoslari, o'zini pachimlik zapchaslarigacha qo'shib beriladi. Pachimlikda o'ziga harakat beradi hamda kalsoli pichoqlar bilan o'rnatilgan bo'ladi. Hamda Iramax brendiga tegishli yengil, motorlari ham katta, reduktorlari ham bularga qaraganda ancha katta variantlarda bo'ladi. 6 kilovatli motorlar bilan jihozlangan. Buni ham ichidan hamma yo'qlari chiqadi, komplekt qo'shib beriladi. Hamda Uragan brendidan eng katta beton kesadigan apparatimizdan yetib kelgan 40 santimetrgacha bo'lgan betonlarimizni bemalol kesib beraveradi. Pichoqlari ham original armazlik qalin pichoqlardan qilib ishlangan bo'ladi. Pachimlik bilan aylantiradigan 8 kilovatli motorlar bilan jihozlangan, e'tibor berasizlar. Reduktori ham eng katta variantlarda bo'ladi. O'zini ichidan kuluvchilari, garantiya qog'ozlari, o'zini ko'rishlaring mumkin, suv nasoslarigacha chiqadi. Hamda beton teshadigan apparatlarimiz Jeho brendiga tegishli hamda Boda brendiga tegishli beton teshadigan apparatlarimizdan yetib kelgan. Jeho brendiga tegishli apparatimiz pastavkali ko'rinishda 220likgacha bo'lgan trubalarga bemalol teshik ochib beradi. 3 kilovatli motorlar bilan jihozlangan. Hamda Boda brendiga tegishli apparatimiz bo'lsa, xohlasalaring ruchnoy qo'lda teshasizlar, xohlasalaring pastavkalari ham mavjud, pastavkalarga qo'yib bemalol foydalanaverasizlar. Suvli variantlarda koronkalar alohida sotuvda mavjud. 51lik, 83lik, 112lik hamda 168lik koronkalardan olib kelib qo'yganmiz. Motorlari bularga qaraganda kichikroq bo'ladi. 2300 vattli motorlar bilan jihozlangan, yaqin 2,5 kilovat motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Hamda Baykal brendiga tegishli shlipovka apparatlarimizdan yetib kelgan original shlipovka apparatlarimiz bo'ladi. Nimaga original? Motorlari 1 kilovatli motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Hamda o'zini led chiroq variantlarda, pilisosli variantlarda yetib kelgan bo'ladi. Umuman changitmaydi o'zini ichidan. Najdak qog'ozlari, pilisosli qopchalari uzaytirishga mo'ljallangan trubkalari ham kelib chiqadi. Xohlasalaring pilisosini ishlatmayman desalaring, mana shu yerdan yopib qo'ysalaring bo'ladi. Mana yopilyapti. Bemalol xohlagan ko'rinishlaringda ishlataverasizlar. 6 ta skorsli bo'ladi. Mana 6 ta skorsli. Xohlagan oborotlaringga moslab olib ishlatsalaring bo'ladi. O'zini o'chirib yoqadigan kulchatorlari. Hamda tepada ko'rib turganlaringdek taxtalarga hamda temirlarga kesishga mo'ljallangan tarsovka apparatlarimiz bez relsli variantlari hamda relsli variantlaridan olib kelib qo'yganmiz. Bularda o'zini tishlarini almashtiradigan bo'lsalaring, temirlarni ham, taxtalarni ham bemalol kesib foydalanaverasizlar. Pastda ko'rib turganlaringdek vibrator motorlar 0.25 kilovatdan boshlab 3 kilovatgacha bo'lgan 220 volt dislarmi, 380 volt dislarmi, qanaqasiga kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol kelaverasizlar. Hamda Iramax brendidan, Ubbay brendidan, Texa brendidan kafel kesadigan apparatlarimiz yetib kelgan. 80 santimetr, 1 metr, 1.20lik variantlardan olib kelib qo'yganmiz. Hammasi lazerli variantlarda bo'ladi. Temirlisi deganlarga temirlisidan, baquvvatrog'idan, alimen deganlarga alimen yengilidan qilib beriladi. Kimga qanaqa texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga kelib arzon narxlarda xarid qilishlari mumkin. Manzil Qo'qon Navoiy massivida joylashgan bo'ladi, Yangi bozorda yonida bo'ladi. Video tagida nomerlarimiz ham mavjud. Agar kelib manzilda tushunmaydigan akalarimiz uchun biroz telefon qilsalaring, lokatsiyalargacha tashlab beramiz yoki shu nomerlarga aloqaga chiqsalaring, dastavkalari ham mavjud. 12 ta viloyat bo'ylab dastavkalarini chiroyli qilib beramiz. Kimga qanaqa apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar, mana do'konimizda ko'rishlaring mumkin. Barcha turdagi texnikalar bizning do'konimizda mavjud. Sizlar izlagan barcha turdagi svarka apparatlaridan ham olib kelib qo'yganmiz. Elektrodniy deysizlarmi, kemping svarka, argon svarka yoki kesishga mo'ljallangan plazma rez yoki shu apparatlarni hammasini bittaga jamlagan mana to'rttasi bittalik multimetniy svarочный apparatimizdan ham yetib kelgan. Argon, kemping, plazma rez, elektrod, kemping svarka qiladi. Bemalol qanaqa apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Kanalimizga podpiska bosgan bo'lsalaring, arzon narxlarda ko'rib turgan barcha turdagi texnikalaringni qilib beramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Bugungi video obzorlarimiz shulardan iborat edi. Qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga podpiska bosib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beriladi.